Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar. Mana mana shunaqa hozir Pavloniya ko'chatlarini Samarqand shahriga jo'natamiz. Bizdan 450 ta Anvar aka degan akamiz xarid qildi. 15 minlikdan 150 ta, 300 20 minlikdan xarid qildilar. Mana mana shunaqa holatda hozir bularni qopga yuklab jo'natib o'ramiz. Kanalimni ko'rib boringlar, hozir jo'natgan jarayonlarni ham ko'rishinglar mumkin. Masalan, Pavloniya ekmoqchi bo'lsanglar, bemalol aloqaga chiqinglar. Manzilimiz Nurafshonda joylashgan, Toshkent viloyati. Mana mana shunaqa ko'chatlarni yaxshi qilib beramiz. Sveji, mana kecha kovlangan mana. Mana. Ichi oppoq o'zi bilinadi mana. Kanalimizda hozir yana katta videolarni ko'rishinglar mumkin. YouTube kanalimga kirib, video razdelga kirsanglar, mana o'sha yerda mana shu videolarni hammasini batafsil tushuntirganman. Bizda FT sorti bilan M1 sorti hozir nihol tayyorlash sezoniga ham oz qoldi. O'shalarni ham YouTube kanalga qo'yib boraman. Nihol qilishlarni, hamma o'stirishlarni mana shunaqa pavloniyalarni ko'paytirib biznes qilishni o'rgataman. Hammalaringiz ishlariga rivoj. Anvar aka, mana shunaqa holatda sizga jo'natamiz. Kecha endi video vizovda gaplashdik, ko'rsatdim, Telegramiga tashadim, yoqdi. Mana hammalarga kim niyat qilgan bo'lsa, mana shunaqa pavloniyalar xarid qilinglar, ko'proq ekinglar, bu zo'r biznes.